Uyg'ur tibobati xalqimizning uzoq asrlik tarixiy taraqqiyoti jarayonida kasallikni oldini olish va uni davolash amaliyoti jarayonida to'plagan qimmatli mo'l tajribalarning yakuni. U bugungi kunda xalqimizning sog'lomlik va o'zini kutish ishlarida o'zining qimmatli rolini joriy qildirib kelmoqda. Qadrli ko'rman do'stlar, bugungi programmamizda biz Uyg'ur tibobat ilmining samaralik amgaklaridan biri bo'lgan Uyg'ur tibobati klassik asarlari nomli zo'r hajmli asarning ahamiyati ustida suhbat qilib boramiz. Bugungi suhbatimizga ikki aziz mehmon qatan tashrif qildi. Xinjiang Uyg'ur tibobat oliy texnikomi fan tadqiqot bo'limining mudiri, Xotan Udun Uyg'ur tibobat doktorxonasining mas'uli Abdukarim Tursunto'xta apandi. Xinjiang İslam Dini İnstitutidan Aziz Atavulla Sartekin apandi. Xush kelibsizlar. Qanday tamomlab chiqamiz. Mushu kundan boshlab bu kishi bilanki hamkorligimiz boshlandi. Mushu qizg'inlikda andiman ishqa ishtirok qildim. Abdukarim apandi hamda mushu 12 tomliq Uyg'ur tibobati klassik asarlari degan mushu yirik asarninki ro'yobga chiqishida Aziz jamlashganlarning ketibsi ko'rinarli ekan. Siz tiyib oilasi cho'ng ekansiz va mushu kasb ilm tahsil qilib hali hamma mushuni niyaga yetibsiz endi. Aziz apandi bo'lsa tilabat kasbida o'qigan. Mushundaq bir xil kasbiy o'qishmaslik bor ahvol ostida sizlar qanday qilib fikr birligiga kelib mushundaq zo'r ahli emgak talab qiladigan bir asarni qanday tamomlab chiqdinglar? Bu ishning orqa kunishi mundaq. Men 5-avlod Tövüp Tursunto'xta hacım ailesida tug'ildim, ham Tövüp ailesida o'sib yetildim. Dadam mushu og'riqlarga chora qilish, kasal davolash va dori tayyorlash jarayonida yo'liqqan har qanday bir qiyinchiliklarni mushu qadimiy klassik asarlardan İksir-i Azam, Tibbi Akbar, Mizan Tövüp'ga o'xshash kitoblarni qiroatxonasida kecha-kechalab tadqiq qilish va o'zlashtirish orqali mushu kilinkida va dorigarlikda yo'liqqan qiyin masalalarni hal qilayotganligini davomli ko'rib turgan bo'lg'achqa cho'qim mushu Uyg'ur tibobati qadimiy klassik asarlarini o'rganish va uni cho'nqur tadqiq qilish kerak ekan deb tunib yetib mushuni o'rganishga kirishdim. 88-yilgacha bo'lgan oraliqda dadam Tursunto'xta hacimdan mushu klassik asarlarga munosabatlik arab tili, faris tili, urdu tili va Chag'atay Uyg'ur tillarini qitirqinib o'rgandim va tadqiq qildim. Men mushu kitob jurnallardan Aziz Atavullaning Uyg'ur tibobati tarixiy tadqiqotiga munosabatlik hamda mushu Uyg'urlarning yemak-ichmak odati va uning Uyg'ur tibobati bilan bo'lgan munosabati to'g'risidagi ba'zi tadqiqot maqolalari va tarixiy tadqiqot maqolalarini o'qib bu kishiga kitob yuzida va qiziqib qolgandim. Kitob jurnallarni baholash yig'inida Aziz bilan didor ko'rishdik. Mushu kundan boshlab bu kishi bilanki hamkorligimiz boshlandi. Bu muallimning mushu jihatda iqtidori bor ekan. O'zimning qo'ldimda bir qator klassik asarlar bor. Muallimning qo'ldagi klassik asarlar bilan birlashtirib tarjimaga o'rlashtirsak qanday bo'lar deb men buni xushallik bilan qabul qilib dadam saqlab kelayotgan buyuk klassik asarlarni o'zimning qo'ldagi klassik asarlarni Azizga topshirdim. Aziz o'zining qo'ldagi ham Xinjiangning har qaysi joylaridan o'zi jafolik izlanib yiqqan klassik asarlarni to'plab uni tarjima qilish tayyorlik xizmatlarini ishlashga kirishib ketdi. Bizning bu buyuk asarni ro'yobga chiqarish xizmatimiz mishadan boshlandi. Men shu islomiyat ma'lumoti Uyg'ur tibobatchi tarixida bir maqola yozgandim. Maqola yozish jarayonida shu chet el manbalarida saqlanayotgan va xancha manbalarda saqlangan ba'zi bizniki Uyg'ur tibobati asarlarininki ba'zi parcha reseptlarni, ismliklarini ko'rdim. Shu jarayonda o Turkiyalik Suhayl Unvar degan doktorninki Uyg'urlarda tibobat degan kitobini ko'rdim. Shu kitobda O'rta Osiyoda Turkiy millatlar tibobatini Uyg'urlar qo'g'dab qoldi. Uyg'urlar qo'g'dab qolgani sababli O'rta Osiyoda Turkiy millatlar tibobati taraqqiy qildi
Demak, Uyg'ur tibobati va shu turk millatlar tibobatiningki saqlanib qolishida Uyg'urlarningki to'pisi alayda degan bir bayon bor ekan bu kitobda. Men shu bayonni ko'rgandan keyin shu rasmiy yolg'onmi deb u kitobni qayta ko'rdim. Shu jarayonda andin shu turpandan topilgan qadimgi Uyg'ur yozig'idagi tibbiy vasiqalarniki parchalari bor ekan to'q. Qarasam bu reseptlar xuddi hozirgi tibda yozgandek. Ba'zi kasallikninki lekin nom atalmasi jarayonlarimi hozirgi tibda yozgandeklarda bu. Bu darvaqa so'yal unvonining degini to'g'ri o'xshamamdi deb shu bir qizg'inlikda men qayta bu materialni ishkilab ko'rib ketdim. Shu orliqda meniki adabiyotdagi narsamni bir mezgil tashlanib qoldi. Ishkilab kirgan sir meniki bu adabiyotga bo'lgan nimamdan ma'noga bo'lgan qizg'inlikim bak eshib ketdi. Endi mushuninki bo'limi bizningki mushuliqi necha yil avvalgi asarlarni biz tadqiq qilib bugunga akelsak, buning qiymatini qanchalik cho'ng bo'lganligini men bir his qildim. Endi bu tiyiblar, bu o'qiydiganlar hozir oz qoldi. Biz shuni uyg'urcha qilib chiqarsak, buni yana kasb egallari ko'rib, jiq odam ko'ralasa, buningki qimmatli dori davolash usullari bir yo'lga chiqsa, tibobatninki chehri kuchanim namoyon bo'lgudek deb mushu qiziqlikda endi men mushu ishga ishtirok qilib qoldim. Undaqda Abdukarim apandi sizning mushu Uyg'ur tibobati klassik asarlari nomli 12 tomlik yirik asarninki nashr qilinishda sizning ishlagan konkretni ishlaringiz, amgigingiz nima bo'ldi? Biri men buning Qarbadin Qodiri, Mizoni Tib, Shari asbab qatorliq üzemge tegmiş bo'lgan kitob qismining tarjima ishiga qatnashdim. Yana biri doktorxonamda g'olliq taviblarni chiqarib, mushu asarning ro'yobga chiqishi uchun odam kuchi ham tarjima qo'shini jihatda üzemge tegishlik xizmatlarni ishladim. Shuning bilan birga bu arab tilidan, faris tilidan, urdu tilidan va chag'atay uyg'ur tilidan uyg'urchaga tarjima qiladigan bir mushaqqatlik ig'ir xizmat bo'lg'achqa biz buni ro'yobga chiqarish uchun tarjima jihatda bir qurolga, ya'ni lug'atga tayinishga to'g'ri keldi. Shunga men 8 yildan ortiq vaqt sarf qilib, arabcha, farischa, urducha, uyg'urcha bir cho'ng hajmlik tibbiy lug'at tuzib chiqdim. Bu lug'atning mushu asarlarning tarjima bo'lib chiqishida roli nihoyat cho'ng bo'ldi. Ya'ni to'salg'iliqmi bir kasallik. Jamiyatga va qanday inkoslar bo'ldi? Iqtisodiy va ijtimoiy unum va amaliy tiyiblarimizga, klassik adablarimizga murojaat qilsak, ular mushning oid ham tibobatni ham adabiyotni tang etmanganligidek bir ahvol ro'shan bo'lib turadi. Mushnoqdan kichkina bir amaliy misol deb so'zlab boqamsiz. Endi bizningki bu adabiyotmi, endi mening kuzatishimda bu psixik jihatdan davolash bo'ldi ekan ma'lum jihaticha. Biz ma'lum bir hikoyani o'qiylik yoki romanni o'qiylik, mushnoqdan biz o'zimizga kamchilik bilan to'liqlay olamiz. Endi kasallik desa yoki ko'zi qisilib qoldigan, yoki ichi surib qoldigan, yoki belki badanga jaraj ketadiganlar kasallik emas. Endi odamning ruhiyatidagi ba'zi to'salg'iliqmi bir kasallik bu. Buni adabiyot yengib kelgan. Biz masalan qarqaloqlarda o'tgan Yusuf Hasajibni tilga olaylik. Biz Qutadqi darsdan o'qigan bo'lsak, buningda az shoirlarni tavsiya qilgan she'riyat iznolarim bor, adabiyot iznolarim bor buningda. Matematikaninki, geometriya qoida qonunlarimi yana bor. Tibobatning bor. Deydi-ku shunda 40 yoshga kiribmi, mizoj bilmasang, garchi hayvon yuri u so'zni saya deb qo'ydi. Bu nima deganda, shu davrning o'zidimi mayli adabiyot bo'lsin, palla birsin chetga qoqqan emas. Shunga bizning o'sha chiqqan kitobimizniki ichida bor. Bunda bayonlarchi. Ba'ziligi mana bu Abdukarim Jamolovning tumut kasal ko'rgan bo'la deydi, odam quloqdan, burundan, eg'idan samraydi debchi. Biri saqinishmi sho'laki yaxshi ko'z, yaxshi yerni ko'rsa, burun mizlik narsani pursa, quloq yaxshi yerni anglasa, eg'iz yaxshi ta'mni tetsa, salomat bo'ldi deydi. Bu shu nima desa adabiyot bilan ikkisiniki bog'lashib ma'nolaydiganligi ishorat. Abdukarim aka Uyg'ur tibobati klassik asarlari nomli 12 tomlik asar e'lon qilingandan keyin jamiyatda bu vaqt qanday inkoslar bo'ldi? Asar nashr qilinib, ilgirkin o'qirmanlar bilan
Uyg'ur tibobat olimlari, peshvolari bilan yuz kurashgili 2 yildan oshay deb qoldi. Ammo mushu jarayonda mush asarni xato tarjima qilib ekansa, paloni bobni, pukoni paragrafni qanday tarjima qilganing degan yo tanqid olmadik. Endi xalqimizdan kelgan kala go'shini 4-darajada quruq siqtab yezibdi. Unda desa bo'lamdi degandek ba'zi gaplarni angladik. Shu davrda shunda qaralgan bo'lg'achqa biz tarjimonlar uni aynan yetkazib berish majburiyatimiz bor. Shunga masalaga tarixiy materializm nuqtasidan qarash kerak deb tushuncha berdik. Lekin asar nashr qilingandan keyin kasb ahlilari nihoyat yuksak baho berdi. Buningda nazariya qismi, davolash qismi va dorigarlik qismi deb 3 qismga 3 bo'lishga bo'ldi shu 12 tom asarni cho'ng jihatdan. Nazariya qismida xalqimizga odam o'zining mizojini bilish, yemekliklarning mizojini bilish, mizoj bilan yemeklikni moslashtirib ishlatish orqali mizojni tangshash, mushu orqali kasalliklarning oldini olishni bu asarlarimiz xalqimizga inchik o'rgatdi. Misol olsak, Mizoni tip nomli asarda bunda bir bayonlar bor. Zukam sirtqi muhitdagi nomuvofiq havo va badan ichidagi buzuq xilitlarning ta'siridan shakllangan buzuq suyuqliklarning burun yo'li bilan kelgini zukam kana yo'liga ketib qolgani nazla deb ataladi. Bu xil zukam nazlani paydo qilgan omilning o'xshamasligiga asosan issiqdan bo'lgan zukam va so'qoqdan bo'lgan zukam, issiqdan bo'lgan nazla va so'qoqdan bo'lgan nazla deb ikkiga ayriladi. Issiqdan bo'lgan zukamning alomati burundan oqqan suv qiziq, issiq bilinadi. Burun atrofini qizatadi ham qizitadi. Shukurik bo'ladi, ko'zdan yosh eqish bo'ladi. Hamda gal bo'g'iladi, ham gal etishidi. Buningga so'qoqlik qilish kerak. So'q yemeklarni yeb bersa, so'q zukam kashkipini ichib bersa, shifa topadi deb zukam kashkipini aniq tushuntirib qo'yaylik. 2-3 ko'y pul bilan bir odam zukamdab qolsa, o'zi tabiiy tanarqi azam bir dori purushlardan elib, oddiy risk bilan mushuni farqi ta'lisa xalqimiz zukamdan nijot topadi. Ya'ni shu asarda so'qoqdan bo'lgan zukam burun chingib oladi, oqqan suv so'q oqadi. Qizdan bo'lmaydi. Bu so'q zukamning alomati. Buni samsaq va iriq qo'yning go'shidan tayyorlangan, ham zanjibildan tayyorlangan zanjibil sho'rpisi yoki zupa, anjir munikiga o'xshash issiq tabiatlik kashtab dorilar bilan davolansa shifa topadi degan bayonlar bor. Shu asarlarning nazariya qismida saqni saqlash hukmlarini nihoyat mukammal oddiy til bilan ommabop tushuntirib bergan. Buningdan xalqimiz to'liq foydalana oladi va kundalik turmushida ishlatalaydi. Hamda dorigarlik qismi-chi, shu 12 tom Uyg'ur tibobat klassik asari nashr qilingandan keyin ba'zi qimmatlik madaniy meroslar tovarga aylantirilib, iqtisodiy qimmat yaratdi. Bu ham xalqimizga, ham konkorxonlarga oz bo'lmagan iqtisodiy va ijtimoiy unum va amaliy naf etgan. Siz mushu masalaga qanday qaraysiz? Ularning eshib tushishi gap deb qaraydi. Bir doğrununki qoladigan o'rtniki uzuni nima? Farqlantirganda Endi Abdukarimka meditsina qanday taraqqiy qilayotgan ham ko'rinarlik natijalar qo'lga kelayotgan hozirgi davrda ba'zi kishilarimiz orasida an'anaviy davolashning vaqti o'tdi deb qaraydigan bir qarash shakllanib qolibdi endi. Siz mushu masalaga qanday qaraysiz? Tibbiy ilm, g'arb meditsinasi shuncha taraqqiy qilgan bugungi kunda dorilarning davolash unum ko'zish muddati jihatda g'arb dorilardan bir qadar osta bo'lsa-mu, Uyg'ur tibobatining ikki aloyidaligi nima desa, tabiat ato qilgan tabiiy o'tchib madallarni asos qilib insonning tabiiy mizoji va tabiiy xilitini chiqish qilib turib, tabiiy mahsulotlar bilan kasal davolashni asosiy aloyidalik qilgan bir kasb bo'lg'achqa bu Uyg'ur tibobati. Xalqimiz bu ahvolni bora-bora tunib yetib,
Uyg'ur tibobatida davolanishga bo'lgan yana kundan kunga kuchaydi. Uyg'ur tibobatini qadrlaydigan, og'rib qolsa Uyg'ur tövüplerine ko'rinadigan bir yaxshi yuzlanish barliq keldi. Uyg'ur tibobati bugungi kundagidek mushunda sijil yuksilib taraqqiy qilib mangsa, G'arb tibobati, Jungiy tibobati, Mo'ng'ul tibobati va Zangzu tibobati bilan o'xshash o'rinda o'zining rolini joriy qildirib qolmasdan, hatto ulardan eshib tushishi tug'anli gap deb qarayman. Hamda shu 12 tomlik Uyg'ur tibobati klassik asarlari nomli shirik asarni o'qish davomida men Bökran degan bir atalg'ini uchirtib qoldim endi. Mening nazarimda Bökran deyilsa, ko'pincha shu iqtisodiy, siyosiy va ijtimoiy mundaq bökranlarni ko'z tutganmiz endi. Lekin bu kitobda bu dal bir tibbiy ilm, tibbiy savat sifatida o'tirib qo'yilibdi bu. Endi shu Bökran atalg'isi növbətki tibabatlik işlərimizin qo'llanıvatamdı. Qo'llanıvatırdı. Bu böhran sözü keselning bir qadar avizga chiqqan paytini ifodalab turadigan kun bo'lib, bolalardagi o'pka yallig'i kasalligi da bolalarning o'lib ketish nisbati bir qadar yuqori bo'ladi. Bu yerdagi böhran nima tushundirdi desa, bola o'pka cho'ng bilaklik o'pka yallig'iga giribdor bo'lib, birinchi kunidan 7-chi kunigacha bo'lgan orliq intayin hayat mamatlık gün. Yaxşı davalaş, yaxşı kütülüşki erişəlsə, 7-ci gününü ötküzüvəsə, 8-ci, 9-cu gündən başlap bala hayat qalıdı. Əgər muşu 7 gün içində bipervalıq qılınsa, balanın ölüb ketiş nisbeti yuqur buludu deyib, bunu 1021-ci ilə Əbu Əli İbn Sina Əl-Qanunda iniqib oturub qoyğan. Xalqımız bunu biliş kerak, həm bu saqni saqlaş işlərdə her bir adam bilmesi bo'lmaydigan bir tibbiy savat bu. Hamda Aziz efendim, siz mu yaqinqa necha yildan beri shu klassik tibbiy asarlarni to'plash, uni o'rganish, uni nashr qilish bilan ko'p shug'ullanyapsiz. Siz hamda shu Uyg'ur tibobatiga munosabatli klassik asarlarni to'plash, nashr qilishninki tarixiy real ahamiyatini nima deb qaraysiz? Hamda men o'zim shunga kirishgan shu 10 yilga yetay deb qolmish vaqt ichidagi o'zimning 5 yil o'tkazganlarim va boshqalardan ko'rgan, anglagan tajriba yakuzimdan qaragan vaqtimizda hamda bu asarning radlanishininki eng chong tarixiy ahamiyati ajdodlar yaratgan madaniyat merosini kimga saqlanib o'tkazib turishda bu eng chong bir tarixiy ahamiyati bor deb qarayman. Buning ichidagi nurg'ulg'an atalg'ular va dori nomlari, kasallik nomlari hozir bizning iste'molimizda yo'q. Endi bu shu yo'q narsalarni biz qanday qilamiz degan vaqtimizda bizdagi tarix tadqiqotchilarimiz, jo'g'rafiya tadqiqotchilarimiz, bu manda o'simlikni tilg'abdi ekan, bu nadi o'sidi, bu qanday bo'lib zamonda yo'qolib ketdi. Endi oldin 1000 yil bo'lgan, keyin 200 yil bo'lgan kitoblarda endi bu shu asarlarningki zodi nadi nagacha deb tadqiqot nuqtasidami bu aytaylik yaxshi bir ahamiyati bor. Ham yana bir jihatdan tilshunoslik qimmati buningki yana yuqori. Endi tibobatchilik asari deydigan bo'lsa, ko'pincha odam buni tiyib bilan 80 xalta oladi deydigan qarash bor. Amaliyotda buni bizningki tilizat tadqiqotchilarimiz elib, shuni o'qisimi, bu shundan shu davrninki til aloyidiligini tadqiq qilishga aloqador nurg'ulg'an faktlarni qo'lga tushira oladi. Endi yana bir eng muhim qimmati nima degan vaqtimizda bu kitoblarningki mushularni dorilarni yasash bo'libmi farqlantirish usullari nihoyatda o'zgacha yozilgan ekan. Biz yangidan yozilgan kitoblar qaraydigan bo'lsak, bu shu dorini qaynatib, manda usulda iste'mol qilsa manfaat qiladi deb yozadi. Bu kitoblarda qanday ekan desangiz, yurik o'tunida o'tni suz qaynatib, suz ko'ydirib, suz o'tda mancha minut qaynatib, mancha minut qaynab bo'lgandan keyin chimchidan buni so'rib, shunday deydi ekanda, shu so'rgandek, so'rib o'tib, o'tni o'chirib bo'lgandan keyin to'lqin yapib. Bu tartib qat'iy o'xshamaydi ekanda, bir dorininki qoladigan o'tniki o'tini nima farqlandirganda, endi bu shunda bo'lg'achqa, andin buniki unim nihoyatda yuqori bo'lib mangan. Endi yig'inchoq qilsak, bir bizniki bor degandek, mukammal holatda saqlab qilinib, kimga aloqa o'tkazib berish rolini, ko'rik rolini o'ynayoldik bu kitob orqali. Yana birisi nima degan vaqtida, bu shundagi dori atalg'ulari bizningki yo'qolib ketish ko'dog'i berib qolgan yoki yo'qolib ketgan dorilarimizni tadqiq qilish nuqtasidan yana bir ahamiyatga. Yana birisi tilshunoslik nuqtasidan. Oxirisi nima deganda, davolash amaliyotida dori pishiqlab ishlash jihatdan qadam bosqichni o'rganish jihatimi buni aytmoq ahamiyatga ega deb
qarayman. Şifa qilgan taraflarda qanday farqlar mavjud? Ama bunu ayırgan o klasik eserler olan yaxshi bilim xazinesi bilan ta'min. Endi mushu Uyg'ur tibobidagi mushu retsept masalasida ma'lum bir tibbiy ilmga munosabatlik asarninki bir tildan yana bir tilga o'rilishi, arab tilidan hozirgi zamon Uyg'ur tiliga o'rilishi yoki Chag'atay Uyg'ur tilidan hozirgi zamon Uyg'ur tiliga o'rilishi bilan mushu retseptninki endi o'zininki segrak kuchini maxfiyligini yo'qotadigan manda taraflarim bo'lam endi. Tercüme jarayonida reseptlar ba'zi bir ikki xil doğru kam bo'lib qolgan yo ortiq bo'lib qolgan masala mavjud emas. Chunki kitoblarni tarjima qilish jarayonida biz nashriyatga ikki masalani topshirdik. Biri kitobning asl nusxasi. Ikkinchisi tarjima qilingandan keyingi nusxasi. Buni Abdunur Rayonlik Uyg'ur tibobat tadqiqot o'rni ustimizdan maxsus qarab chiqib, oxirgi fikrni bekitgandan keyin bir selishtirib, agar tarjima chin samimiy bo'lmagan bo'lsa, bu asarlarni qoldiradi. Biz bu qiyinchilikqa bichiq yo'liqdik. Biz buningga chinligiga to'liq kapolat qildik. Shunga Uyg'ur tibobatidagi maxfiy resept degan masala hozir xalqimiz to'liq tushuna oladigan, maxfiyatchiligi oshkorlanib, xalqimiz uchun manfaat berayotgan bir yaxshi omilga aylandi. Mush nuqtadan qaraganda hamda mushu haqiqiy retseptlik dorilar bilan atalmış retseptlik dorilarninki mushu qimmati, uningki unumi shifo qilgan taraflarda qanday farqlar mavjud? Uni mushu bizlarga kuzatib boqadigan bo'lsak, bizningki mushu xalq orasidagi bir qism tuyiblar yasagan dorining foyda qilib, yana bir qismning foyda qilmasligi, tanarqiniki azam, ya'ni bizning qimmat bo'lishida meniki o'ylaganlarimda bizningki pishqadam ham mush kesibni haqiqiy avlod davomlashtirib kelayotganlar yasaganda bir dorini yasashga az deganda 2-3 oy vaqt sarf qiladigan uchun shuningga bizningki haqiqiy tuyiblarimiz yasab satayotgan dorininki bahosining qimmat foyda qilish unuminiki yuqori bo'lishi ishlash jarayoniga bo'lgan ishtiyoq yuqori bo'lgan. Buni ma'lum bizning kasb egasi ba'zi dorini tosh avanchida so'qqan, yog'och avanchida so'qqan deydi. Mushuning hammasi nima desa, doridagi tarkib toshni so'qqandan keyin toshdagi tarkib bilan reaksiyalashib, asli yo'qolib ketmasin deb shuni buni ayirgan. Dorini tükkendimi qog'ozdan belgilaydi emasmi? Bu manda qog'ozda saqlash yo manda qutida saqlash deb. Xottanning tüyüpleri ehlem xottanning yerlik xam qog'ozga do'ri tugib satadi. Mush ma'lumni mushunda. Endi mayada qanday desa, yangi chiqqan jurnalni vaqt yetiblam shuni o'rab beradi. Jurnaldagi sir, siyala do'riga ta'sir ko'rsatadi. Am bu qanday desa do'rining tabiatini o'zgartirib menga yuradi. Abdikrim efendim, Uyg'ur tibobati klassik asarlarining Uyg'ur tibobati keling amaliyati shundaqla dorigarlik tadqiqotida o'ynaydigan rolini qaysi nuqtalardan ko'rib o'tishga bo'ladi? Endi mushu klassik asarlarda Uyg'ur tibobat klinikasini yetarlik asos va yetakchilik roli bilan ta'minlaydigan bayonlarni aytib ko'p. Misol uchun oq kasalning bobida oq kasal oq pishmoq kelgan sovuqchan, sovuq muhit va iqlimda yashayotgan kishilarning qatiq, kala go'shi, sut, lamponga o'xshash ixtilofli g'izolarni birli vaqtda yapselishi yoki xili uzun muddat davomlashtirishi badilda oldi bilan oshqozonda hazm ixtilofi kelib chiqib xam xilit shakllanadi. Bu xam xilit jigar orqali tomoqqa o'tib teriga yetib borganda terining normal xizmatini buzib, bu xam xilitning teri qatlamida turib qolishini keltirib chiqaradi. Xam xilit turib qolgan teri qon tarkibidagi rang moddasi va ozuq moddalarni qabul qilolmay, yerlik o'rin oqirib chiqadi degan hukmni o'tirib qo'yaqliq. Demak, mushuningga o'xshash bu kitoblar kasalni davolash jihatida emas, kasalning sababi jihatdan hozir qadar aniqlanmagan masalalarni yetarlik
aniqlama bilan ta'minlab, Uyg'ur tibobat klinikasini faol taraqqiy qildirish, hozirgi zaman ning ehtiyojiga mos holda taraqqiy qildirishga yetarlik asos ham tadqiqot muhiti bilan ta'minlab berib qolmasdan doğrugarlik ishlarini yuksaltirishda muhim rol o'ynaydi. Shunday bo'lganda mushu Uyg'ur tibobat klassik asarlarining navbatdagi tibobat ma'rifimizda o'ynaydigan rolini qaysi nuqtalardan sharhlashga bo'ladi? Uyg'ur tibobatining mavjudligi va uzluksiz taraqqiyoti Uyg'ur tibobat ma'rifi bilan chambarchas bog'langan. Ma'rifning sifati Uyg'ur tibobatchiligining kelgusi taraqqiyotini belgilaydi. Partiya hukumatining g'amxo'rligi bilan Uyg'ur tibobat ma'rifi rasmiy yo'sinda yo'l qo'yilib, Şinjan Uyg'ur tibobat oliy texnikumi qurildi. Onundan keyin Şinjan tibbiy instituti qarmog'ida to'liq kurs kasbi ijro qilinib, 2 qarodan ortiq o'quvchi o'qiyotdi va o'qish bitdi. Bu Uyg'ur tibobat ma'rifining yaxshi yuzlanishga qarab manganligini, Uyg'ur tibobatining kelgusi taraqqiyotining parlaq bo'lganligini bizga ko'rsatib beradi. Endi bu asarlarning mushu ma'rif xizmatidagi izbasar Uyg'ur tibobatchilik izbasarlarini tarbiyalashdagi roli nima degan masalada bular dars kitoblardan boshqa nurg'un foydalanish materiallari chiqdi, lekin bularning saviyasi qadimiy klassik asarlarning saviyasiga yetmaydi. Shunga darsning sirtqi foydalanish materiallariga murojaat qilishda mayli shogirdlar bo'lsin, mayli oliy maktab, Uyg'ur tibobat oliy maktablaridagi o'quvchilar bo'lsin, bu klassik asarlar ularni nihoyat yaxshi bilim xazinasi bilan ta'min etadi. Lekin shu vaqtda Qashqarning ijtimoiy to'g'ri hayot qilmoqda. Yal nimalar o'qishmagan tarixda qayda Qashqarning ijtimoiy turmushiga agar hayot to'g'risida da'vo Qadrli ko'rman do'stlar, Uyg'ur tibobat klassik asarlari zo'r madaniyat qimmatiga ega bo'lganmasdan yana mo'l nazariyaviy bilim sistemasiga, shundaqla davolash, sog'liqni saqlash tajribalariga ega bo'lib, u bugungi kundami fan tadqiqot, ma'rif ishlarida amaliy naf berish, yetakchilik qilish va foydalanish qimmatiga ega bo'lib turmoqda. Qadrli ko'rman do'stlar, programmamizning bu soni mush yerda oxirlashdi. Xayr xo'sh, kelar sonda ko'rishaylik. Kuvvet to'liqlay desiniz, arman kuvvet halkın için. Kuvvet to'liqlay desiniz. Kuvvet to'liqlay desiniz. Kuvvet to'liqlay desiniz. Kuvvet to'liqlay desiniz, arman kuvvet halkını için. Devletning patent huquqiga erishgan arman kuvvet halkını haqiqiy kuvvet.